ko'cha ekib bog' yaratish xalqimizning azaliy qadriyatlaridan biri. Zero, o'zimiz yashab turgan joyni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish tufayli ko'nglimiz shodlikka to'ladi, turmushimiz fayzli va farovon bo'ladi. Shu kunlarda yurtimizdagi barcha tashkilot, korxona va ta'lim muassasalari xodimlari tomonidan hududlarda ko'cha ekish ishlari uyushqoqlik bilan olib borilmoqda. Ushbu dolzarb 40 kunlikda Toshkent viloyati Bo'ka tumani aholisi ham faol ishtirok etmoqda. Ta'lim muassasalarini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlariga alohida e'tibor qaratilib, ko'cha ekish ishlari uyushqoqlik bilan tashkil etilmoqda. Mevali, manzarali daraxtlar va gul ko'chatlari o'tkazilib, parvarishlash ishlari yo'lga qo'yilmoqda. Jumladan, tumandagi 15-sonli mehribonlik uyi hududida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'cha ekish tadbiri o'tkazildi. Ushbu xayrli ishda Toshkent viloyati prokuraturasi mas'ul xodimlari, mehribonlik uyi mutasaddilari hamda bolajonlar faol ishtirok etishdi. Yashil makon milliy loyihasi xalqimiz tarafidan, butun millatimiz tarafidan juda bir xursandchilik bilan kutib olindi. Ayni vaqtda qabul qilingan loyiha bo'ldiki, qaymonada mana O'rta Osiyoga yopirilib kelgan bo'ron bizni O'zbekistonda juda chang otganini bildi. Loyihada aytiladi, 2025-yilgacha o'sha 30-35% yashil makonlarni tashkil qilishlik vazifasiga berildi. Bo'ka tumanimizda men O'zbekiston ekologiya partiyasining a'zosiman. O'sha video selektor ertasi kuni biz o'zimiz fraksiyasimizdan yig'ilib, o'zimiz takliflarimizni berdik. Tumanimizda zudlik bilan o'sha shtab tashkil qildik. Ana shu shtabga tumandagi barcha tashkillashtirishga mas'ul bo'lgan shaxslar hammasi yig'ildik va o'zimizni oldimizga tegishli chora-tadbir ishlab chiqirdi. O'sha birinchi kunda o'zidayoq biz Xo'jaqo'rg'on fermerlar uyushmasida 1000 tut ko'chatlari ekildi birinchi kunda o'zida. Bu tashabbus barcha tumanimiz bo'yicha keng yoyildi. Viloyat prokuratura xodimlari, tuman prokuratura xodimlari o'sha 15-chi mehribonlik uyiga tashrif buyurib, o'zlari bilan olib kelgan ham mevali, ham mazarali ko'chatlarni ekib, mana shu yerdagi bolalarni quvonchiga quvonch qo'shganda men juda ham boshim osmonga yetdi. Yashil makon ayni o'z vaqtida qabul qilingan loyiha deb o'ylayman. Biz xudo xolasa mana shu tumanimizga 750,000 oshiq o'sha ko'chat ekish rejalashtirganmiz va biz ko'chat ekishimdan bir vaqtni o'zida chora tadbirimizda belgiladiki, o'sha ko'chat ekilgan joylardagi tashkilot korxona bo'ladimi, o'sha budjet tashkiloti bo'ladimi, maktab bo'ladimi, hamma joyda ekilgan ko'chat albatta o'sha korxona tashkilotga o'sha nazoratiga o'rnatamiz. Biz sistematik ravishda nazorat qilib boramiz. Sabab ekilgandan keyin shunday ko'r-ko'rona ekilib, nazoratsiz qolish bu o'sha maqsadimizga erishilmaydi. Tadbir doirasida viloyat prokuraturasi tomonidan daraxt ko'chatlari yetkazib berilib, 300 tub turli xil mevali hamda manzarali daraxtlar ko'chatlari o'tkazildi. Aynan ta'lim dargohida tashkil etilgan yashil aksiya yoshlarning ekologik madaniyatini oshirish, yashillikni asrash va atrof-muhitni muhofaza qilishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bizlarga viloyat prokuraturasi tomonidan yashil makon aksiyasi uchun ko'cha topib kelib berishdi va biz hozir ushbu ko'chatlarni ekib, biz ham yashil makon aksiyasiga o'z hissamizni qo'shmoqdamiz. Yana bundan tashqari o'zimizning bog'imizni ham gullab yashnashiga harakat qilyapmiz. Bizlarga daraxtlarning foydasi juda ham katta. Eng avvalo, bizlarga toza havo chiqarib beradi daraxtlar va albatta biz ularning mevalaridan ham bahramand bo'lishimiz mumkin. Biz ushbu ko'chatlarni ekish bilan chegaralanib qolmay, albatta ularni ham parvarishiga katta ahamiyat beramiz. Ularning yerlarini yumshatib, suvlar qo'yib, albatta daraxt bo'lguniga qadar ular parvarishdan to'xtab qolmaydi. Men ham ushbu ko'chat ekish ishlariga qarashdim va o'z hissamni qo'shdim va o'zim ham bitta ko'chat ekib ko'rdim. Uni gullab yashnashiga harakat qilaman. Albatta o'zim parvarish qilishga ahd qildim. Yashil makon milliy dastur doirasida tumanimizda kuz oyining o'zida 312 ming ko'chat ekish rejalashtirildi. Mutaxassislar yiqqan holda o'zimizning yerimizga, iqlimimizga mos bo'ladigan daraxtlarni asosan o'shalarni birinchilar qatorida ekishni mo'ljalladik. Endi bizning yerimiz o'rta iqlimga kiradi. Bizning yerlarda endi tut, teraklar bu bemalol o'sadigan teraklar hisoblanadi. Fermer xo'jayinlarimizga erozion oldini olish, ixota shamollarini oldini olish maqsadida asosan 350 ming tub tut va teraklar ekish mo'ljalladik. Bizning yerlarimizda ba'zi zaxkash yerlarimiz bor. Ana shu yerlarga chinor, eman daraxtlarini ekyapmiz chunki ular zaxta tortish xususiyatiga ega. Qolaversa sho'rroq yerlarimiz bor, o'tlarga meva daraxtlari, anjirlar yaxshi ketadi. Ko'pincha aytishadi, kuzda uncha daraxt ekmaydi. Bu noto'g'ri, chunki bahorda ekkanimizda ko'pincha biz uyg'onib qolgan uncha-muncha oq tomir chiqarib qo'ygan ko'chatlar olib sug'urib olamiz-da ekamiz. Bir marta seskanadi ko'chat. Kechkuzlarda
ko'chatlar uxlab yotibdi hozir. Hozir eksa erta bahorda nam yetarli bo'ladi. Quyosh yetarli bo'lib qizigan paytda uji o'zini yerda turganda birdaniga tomirga o'tib ketadi. Ular o'z pechiga ham kafolatlangan bo'ladi. Bahorga ekkaning nisbatan. Birinchi navbatda ko'chat ekish emas, o'sha ko'cha ekilgan ko'chatni ko'kartirish masalasi birinchi o'ringa qo'yilgan. Asosan arg'larni chetlariga, shu sug'orish mumkin bo'lgan joylarga, agar sug'orish umuman imkoniyat bo'lmagan bo'lsa, o'sha tomondan sug'orish tizimi ishga tushgan. Biz ekologiya xodimlari o'sha ekilgan ko'chatlarni har kungisini borib ko'rib joyida muntazam ravishda axborot berib turibmiz. Daraxt bu karbon amid yutib, kislorod chiqaradigan narsa. Ya'ni atmosferani birinchi o'rinda tozalaydigan narsa asosan bu daraxt va ko'chatlar, butalar bo'ladi. Xudo xolasi bu dasturlar 2-3 yil davom etsa, ko'kalamlashtirilgan maydonimiz juda ko'payib ketadi. Inson sog'lig'i uchun ham, hayvonot, muhabbat uchun hammasiga eng asosi bo'lgan toza havoni yetkazib berishga xizmat qiladi. Shu daraxtzorlarni ko'paytirishimiz kerak, ko'kalamlashtirilgan maydonlarni ko'paytirish kerakligini hayotda o'zi ko'rsatib turibdi. Prezidentimizning siyosatida naqadar hayotiyligini o'zi hayot ko'rsatyapti-da. Tumandagi 27-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida ham ushbu loyiha doirasida ko'chat ekish ishlari olib borildi. Hamda 100 tub turli xil manzarali daraxtlar ko'chatlari o'tkazildi. Respublikamizda mana shu loyiha asosida juda katta ko'chat ekish tadbirlari o'tkazilyapti. Viloyatimizda 7 ta o'rmon xo'jaligi bo'lsa, yiliga 7 million 8 million atrofida ko'chat yetishtiriladi. Kuz va bahor mavsumlarida 500 mingga yaqin mevali ko'chatlarimiz, 2 milliondan oshiq manzarali ko'chatlarimiz tayyor hozir ekilishga ketayotgan tadbirlarda hech qanaqa ko'chatlardan uzilishlar, kamchiliklar bo'lmaydi. Xudo xolasa hammasi ko'chatlarimiz tayyor. Hozir yetishtirilayotgan ko'chatlarimiz, bu aytilayotgan ko'chatlar kerakli joy bo'lsa, hammasi o'sha manzillarga yetkazib berilyapti. Toshkent viloyatida mazkur loyiha doirasida 16 million tubdan ziyod mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekish rejalashtirilgan. Yashil makon umummilliy loyihasida viloyatning Chirchiq shahridagi 14-chi mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari ham faol ishtirok etishmoqda. Ular tomonidan mehribonlik uyi hududida 250 tubdan ziyod mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilib, mo'jazgina bog' yaratildi. Albatta, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan e'lon qilingan loyiha mohiyatini yoshlarga yetkazish juda muhim. Chunki loyihaning asosiy maqsadi hududlarni faqat ko'kalamzorlashtirish yoki daraxtlar ekish bilangina cheklanmaydi. Ushbu g'oya yosh avlod ongida tabiatga, atrof-muhitga bo'lgan mehrini oshirish hamda ularda mamlakatimizdagi ekologik muhitga nisbatan daxldorlik hissini oshirishda muhim ahamiyatga ega. Viloyat prokuraturasi hamkorligida uyimizda bog' yaratdik va biz bu bog'imizda mevali va manzarali daraxtlar ekdik. Xudo xolasa kelajakda bu daraxtlarimiz hosil beradi va bizning uyimizning ko'rkiga ko'rk qo'shadi. Toki bu daraxtlarimiz bo'y o'sib ketguncha biz bularga parvarish qilib turamiz, tegini yumshatamiz, har doim suv quyib turamiz. Bir so'z bilan aytganda, ushbu ezgu amal yashil olamning kengayishiga, atrof-muhit musaffoligiga xizmat qilibgina qolmay, yosh avlod tarbiyasida ham muhim o'rin tutadi. Ayni vaqtda hududlarda ko'chat ekish ishlari uyushqoqlik bilan davom etmoqda.